Assalomu alaykum, YouTube tomoshabinlari. Agroservis do'konimizdan 7-6 kishilik original motoblogimiz sotildi. Qo'qondan kelgan akalarimiz uchun qilib berdik. Akalarimiz komplekt holda aravalari bilan xarid qilishdi va o'sha barabanda aksiyamizda ham ishtirok etishyapti. Agroservis do'koniga kelib, motoblog xarid qiladigan bo'lsalaring, do'konimiz ichidagi barabanni aylantirish imkoniyati sizlarda mavjud bo'ladi. Barabanning shartlarini aytib o'taman. Shu do'konga kiradigan bo'lsalaring, to'g'rimizda baraban bor. Hozir bu akamiz kirib turib, motoblog xarid qilgani uchun bu barabanimizni aylantiradi va qanaqa sovg'a tushishidan qat'i nazar, o'sha sovg'ani mutlaqo tekinga berib, qo'shib beramiz. Hozir video davomida ko'rasizlar, mana akamiz o'zi kirib, barabanni aylantirib beradi. Kelishyapti mana. Bo'ldi aka, kiraverasizlar. Qayerdan keldingiz aka? Beshariqdan. Beshariqdan kelishdi mana akamiz o'zi barabanni aylantirib. Qanaqa sovg'a tushsa ham, bemalol mana pastda sovg'alarni terib qo'yganmiz. Oberamiz o'zlar barabanni aylantirib ko'rsatib beradi. Mana barabanimiz aylanyapti akalar. Qanaqa sovg'a tushsa ham 100% beriladi. Faqatgina shartlari juda ham oddiy. Agroservis do'koniga kelas, istalgan turdagi motoblogni xarid qilib, barabanni aylantirib, tushgan sovg'ani 100% xarid qilib olasiz. Agar oladigan motoblog uchun, agar oladiganimiz chiqdi, mana ko'rishingiz mumkin, 250 ming so'm sotiladigan agar oladiganimiz mutlaqo tekinga qo'shib berilyapti. Mana aka, so'ringlar. O'yin rost ekanmi aka? Rost. Tekinga qo'shib berilyapti. Kimga o'ynab, kimga qiziq bo'lsa, ekranda pastda nomerlar qoldiryapmiz. Bemalol kelinglar, Agroservis do'konidan motoblog xarid qilib, bonus sifatida agregatlarimizdan yutib olinglar. Kimga qiziq bo'lsa, ekranda pastda nomerlar qoldiryapmiz. Kelib xarid qilasiz. Bitta motoblog xarid qilib turib, tekinga shu barabanni aylantirib, ichida shurpa yo'llar, balgarkalar, drillar, hamma sovg'alar, prostada tekinga yutib olishingiz mumkin. Kimga qiziq bo'lsa, kelaversa, e'tiborlaringiz uchun rahmat. Jonlaringiz sog' bo'lsa, hozir mashinalarga yuklab, joylab beramiz.